Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana men Rustam. Xudo xolasa bugun Qalandarov Abror akani oldiga keldik. Bugungi mavzumiz shu O'zbekistonda brokli yetishtirish bo'yicha bo'ladi. Bu yerda hozir biz bahorgi mavsumga moslab brokli ekin ekkanmiz. Maqsad bu yerda navlarning xususiyatlarini O'zbekistonga mosligini ko'rish, eng yaxshi navni tanlash. Agar bu mahsulotni haqiqatdan yetkazadigan bo'lsam, sota olmaymanmi, bozori bormi deb so'rashadi-da. Bozor bor, yetmayapti ham bozor. Ha, demek sof foydamız bir 90 milyonlar atrofida. 80-90 milyon. Hozir mana sharoit ham 41 ming ko'chat gektariga tushgan. Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana men Rustam. Xudo xolasa bugun Qalandarov Abror akani oldiga keldik. Assalomu alaykum aka. Assalom, xush kelibsizlar. Rahmat aka. Xudo xolasa bugungi mavzumiz shu O'zbekistonda brokli yetishtirish bo'yicha bo'ladi. Mana Abror akamizda ko'p yillik tajribalari bor. Bundan oldingi videolarimizda ham qanday yetishtirilgan kuz mavsumida eksport jarayoniga qanday qilib tayyorlanyapti. Bular haqida ma'lumot bergandik. Xudo xolasa bugun Sakata firmasini shu 14 xil sorti bu yerga tajriba sifatida ekilgan. Bundan tashqari bu yoqqa yana bitta sortlar ekilgan. Bu haqida ko'plab ma'lumotlar mana Qalandarov Abror akada bor. Juda shu malakali tajribali mutaxassis sifatida bugun xudo xolasa sizni tajribangizni yetkazishga harakat qilamiz aka. Bo'ldi, rahmat, xush kelibsizlar. Rahmat aka. Bu yerda hozir biz bahorgi mavsumga moslab brokli ekin ekkanmiz. Dehqon tilida mulcha ekish deydi buni. Plyonka tortib, plyonka ildiz sistemani qizdirib beradi. Bu maqsad bir 10 kun, 12 kun, 2 haftagacha bu tezlashtirib beradi. Demak, mahsulotni ertaroq olishda imkoniyati bor. Bu yerda asosiy O'zbekiston sharoitiga eskidan ekib kelgan Naxus navi ekilgan, Sakata kompaniyasining Naxus navi. Bu yerda hozir kuz mavsumida Sakata seminarlar qilgan. Navlar bo'yicha, gibrid navlar bo'yicha 14 kun nav ekilar. Xuddi shu navni bahorga qaytariq qilib, yana takroran xuddi ana shu navni bahor mavsumiga ekildi. Maqsad bu yerda navlarning xususiyatlarini O'zbekistonga mosligini ko'rish, eng yaxshi navni tanlash. 14 xil gibrid navni ichidan, gibrid sortni ichidan bahor mavsumiga 4 xil 5 xil kuzgi mavsumiga 4 xil 5 xili ajratib olingan. Buni tavsiyalar qilyapti Sakata kompaniyasi dehqonlarga yetkazib beryapti. Endi bu yana bahorgi mavsumda balki 5 xil, balki 10 xil chiqib qolar. Yaxshi navlar. Yaxshi navlar O'zbekistonga mos. Endi bu bizning maqsad O'zbekiston iqlim sharoitida yaxshi, eng yaxshi navlarni olish. Masalan, tovarbobligi zo'r bo'lishi kerak. Mana dehqonlarda o'zi muammo, eksportchilarda ham muammosi kavagi, teshigi bo'lmasin deb. Uni keskanda broklida dastasida teshik paydo bo'ladi. Navda, ayrim navlarda misol Makonis degan navda misol umuman yo'q chiqdi. Mana Ulisse degan navda umuman yo'q kuz mavsumida. Eksportga ham yaxshi. Yaxshi u eksportga. Endi misol Aresda yo'q, mana Partidionda bor, Naxusda bir 10% bor, 10-15%. Shu narsalarni eksportga tayyorlashda shu navlar tanlab dehqonlarga to'g'ri yo'l ko'rsatib, mana shu navni eksilang, shu shunday sharoitda mana bunday bo'ladi degan maqsad shu. Hozir demak, sizlar kuzgi mavsumda o'sha 14 xil sortni ekib ko'rgansizlar. Qaysi bir yaxshiligi uje tanlab olindi. Endi bu yana bahorda ekilyapti. Bahorda qaysi biri yana ham sinovdan o'tyapti. Sinovda. Endi o'shanda bahorgi mavsumga mana buni ekish tavsiya qilinadi, kuzgi mavsumga mana buni tavsiya qilinadi deb ikki mavsumga ajratib beriladi. Demak, hozir juda ko'p yurtdoshlarimizga yana bitta yaxshi tomoni bo'lyapti. Demak, sizlarda mana tayyor tajribadan o'tilgan navlarni ekib, xato qilmasdan bundan ko'proq daromad ol. Kimdir xohlagan odam eksport variantini tanlashi mumkin, xohlagan odam ichki bozorga, demak, uni tayyorlashi mumkin. Shundaymi? Ha, ichki bozor endi ishlab chiqaruvchilar ko'p hozir. Zamorozka, muzlatish jarayonini qilib eksport qilyapti ular. Ular ham olyapti. Juda katta miqdorda 500 tonna, 1000 tonnagacha olishyapti. Zamorozka deymiz. Shok uy zamorozka. Ya'ni eksportchilar, misol svejiy holatda
eksport qilinyapti. Masalan, yashikda, pineapples yashikda musso olinyapti. Yog'och yashikda ham hatto Rossiya bozorlariga eksport qilinyapti. Asosiy bu yerda oluvchi bozor Rossiya. Rossiya bozori. Rossiya bozori. Hozir Qozog'iston qo'shilyapti Qirg'izistonga. Endi uni katta miqdorda olmayapti bular, lekin Rossiya eng kattamiz Rossiya bizi bozor, O'zbekistonning bozori. Keyin aka juda ko'pchilikdan savol bo'lib qoladi-da, mana xudo xolasa sizlar ancha navlarni tajriba qilyapsizlar. Qaysi biri bahorga yaxshi, qaysi biri kuzga yaxshi? Bu narsani mana aytib o'tib ketdik. Endi ko'pchilikda bo'ladigan savollardan bittasi shuki, agar bu mahsulotni haqiqatdan yetkazadigan bo'lsam, sota olmaymanmi, bozori bormi deb so'rashadi-da. Endi bozori bor, endi to'g'ri yetishtirsa, ha, hasharotdan xoli qilsa, misol uchun o'g'itlarning me'yorida bir sifati bo'ladi. Shularni joyida qilib bersa, talab bozor bor. Yetmayapti ham bozor hozirda. Ha, demak, biz mahsulotni yetkazib bera olmaymiz. Ha, yetkazib bera olmaymiz. Asosan bozor bo'sh bo'lib qolyapti. Bozor bo'sh bo'lib qolyapti. Yozgi, misol mana sentyabrdan boshlanyapti. Sentyabrda bo'sh bo'lib qolyapti. Oktyabr, noyabr bozor ochiq maydonda yetkazib beryapti kuzgi mavsumga. Kuzgi mavsumga. Endi dekabr, yanvar, fevral, mart, aprelgacha bozor bo'sh. Shuni O'zbekiston yopiq maydonlarda yetkazishni yo'lga qo'yish kerak. Masalan, isitish tizimasi yo'q. Teplitsalar, parning hisobida. Endi yana bitta nimada aprelda ochiq maydon aprelda oxiri, mayda to'liq iyunda 10-sigacha bo'lyapti-da. Ayrim bozorlarda iyulda 10-siga, bir oy yana bo'sh bo'lib qolyapti. Ha. Shuni kuzatyapmiz-da. Endi bizda uni issiqqa chiqish kerak bo'lyapti-da. Issiqqa chidamsizroq ekin bu. Shuning uchun Sakata kompaniyasi bilan hali aytganimizdek, issiqqa chidamli navlarni ham bizga beringlar, biz ekib ko'raylik deyapmiz. Hozir ular ish olib boryapti shu mavzu nimasida, yo'nalishida. Shu O'zbekiston bu karamni misol bitta Rossiya bozoriga emas, misol Yevropa bozoriga olib chiqishini o'ylash kerak. Ha, albatta. Buni bozorlarni topsa bu yeydigan aholi yeydi, iste'mol qiladigan ekanda. Aka, hozir yana bitta narsa, siz mana aytyapsiz, bozorlarda talab yaxshi. Haqiqatan o'zimizni ichki bozorda ham oxirgi paytda kuzatyapmiz. Talab ancha kuchaygan brokliga. Misol uchun shu 1 gektar joyga o'rtacha qancha ko'chat ekish mumkin? O'rtacha 40 ming atrofida ekyapmiz. 40 ming, 41 ming. Parnik joylarga 45 minggacha ekilyapti. 45 minggacha. Issiqxonalarga. 45 ming. Maqsad ko'proq ko'chat sig'dirish. Bahorgi kuzgida ham 40 ming mo'ljallab ekamiz biz ham. Hozir mana sharoit ham 41 ming ko'chat gektariga tushgan. Hozir yana bu asosan ko'chat qilib ekiladi. Urug'dan emas, ko'chat qilib ekiladi. Ko'chat qilib ekiladi bu. 30 kunlik ko'chat ekiladi. 30 kunlik. 75 kundan 90-100 kungacha pishadi. 100 kungacha pishadi. Sort navlariga qarab. Eng qiziq savollardan hozir juda ko'pchilik qiziqadigan narsa, 1 gektar joyga qancha xarajat qilsam bo'ladi? Qancha xarajat qilsam mahsulotim tayyor bo'ladi? U yerdan qancha daromad olishim mumkin degan savol bo'ladi-da. Ayn to'g'ri, endi hamma nima deydi, tadbirkorlik, bu dehqonchilik ham tadbirkorlik. Birinchi o'rinda bu yerda mana xarajatni aytsak 25-30 million so'm xarajat bo'lyapti. 1 gektar joyga. 1 gektar yerga. 120-130 millionlik, 120 million so'mlik sotuv bo'lyapti. Demak, mahsulotni realizatsiya. Ha, demak, sof foydamiz bir 90 millionlar atrofida. 80-90 million sof daromad olish mumkin. Demak, uni joyida, hamma yo'g'ini o'z joyida qilsa. Ha, demak, haqiqatan mahsulotni sifatli, yaxshi yetishtirib beradigan bo'lsa, unga qarab turib yaxshi daromad olishingiz bo'ladi. Chunki mana 5000, 4000 ichki bozor ham olyapti-da. Ha, kilogrammini. Ha, 1 kilosini. Zamorozkachilar. Endi eksportga qadoqlab, pakovka qilib sotsa 1 dollar hisobida kam 1 dollardan kam sotmaydi-da. 1 dollar atrofida sotadi. 40 mingta ko'chat bor, 15 tonna hosil eksport bo'lib chiqadi. Agar zamorozkaga qilayotgan ayrim dehqonlar bor, 20 tonna. 20 tonnadan oshiq olayotganlar bor-da. Demak, zamorozkaga qiladigan bo'lsa
sıfatı biraz yo'qolsa ham, razmeri katta bo'lsa. Sıfatı yo'qolmaydi, razmeri katta bo'lib ketadi. Razmeri katta. Endi bir katta 800 gramdan 700 gramdan kattasini eksportga olmaydi. Ha. 700 gramdan kattasini. 350 bilan 700 o'rtasidagi eksport bo'ladi. Endi zamorozkaga shartnoma bilan eksa 1 kilogacha bo'lib ketadi bu karam. Lekin 1 kilodan keyin sifatini buzadi. Abror aka, mana hozirgi qisqa vaqtda biz juda ko'p ma'lumotlarni bera olmaymiz albatta. Agar shu obunachilar, kanalimizni kuzatib borayotgan odamlar o'zini savollari, o'zini misol uchun qiziqtirgan savollar bilan kommentariya, Telegramlarda javob bersa, imkon qadar javob berib bora olasizmi ular savollarga? Albatta, javob beramiz. O'zimiz ham yurtlarga bir qo'limizdan kelgancha yordam qilsak ulug'. Rahmat aka, shu juda ko'p shaxsan o'zimga ham telefon qilishadi-da, siz bilan oldingi yili, ya'ni kuz mavsumida ekilgan brokkolini ko'rsatdi-da, juda ko'p yurtdoshlarimiz telefon qilib, qachon eksak bo'ladi, qanaqa eksak bo'ladi, urug'ini qanday topsak bo'ladi degan savollar juda ko'p bo'ldi-da. Agar sizlarda ham shunaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol yozib qoldiringlar, imkon qadar kommentariyalarda ham javob berishga harakat qilamiz. Ochig'i telefon nomer berishni ham o'yladik, lekin to'g'ri tushunasizlar. İmkon qadar har bitta savolga kommentariyada javob berishga harakat qilamiz. Ba'zida haliga band bo'lib qoladi Abror aka, men har xil joylarda bo'lib qolishi mumkin. Telefonga javob bera olmay qolsa, bir negativ fikr bildiradigan odamlar ham bo'ladi. Shuning uchun eng yaxshi varianti shu kommentariyalarda yozib qoldiringlar. İmkon qadar Abror aka ham ko'rib unga javob berib borishga rozi bo'ldi. Abror aka, sizga ham katta rahmat aka. Xudo xolasa bu dehqonchiligingiz barakasini bersin. Xudo xolasa yana kelib bu yerdagi tajribalaringiz, ma'lumotlarni shu yurtdoshlarga yetkazishga harakat qilsak. Xush kelibsizlar. Katta rahmat sizga ham. Sog' bo'linglar. Xo'p.